suriyada vabodan o'ttiz kishi vafot etdi bu faqat rasman tasdiqlangan raqamlardir mamlakatda kamida 2000 ta kasallik holati qayd etilgan majburiy ko'chirilganlar eng ko'p zarar ko'rmoqda ular suv quvuri va kanalizatsiyasi bo'lmagan chodirlarda yashashga majbur bo'lmoqda kasallik o'chog'i suriya shimoli sharqidagi qishloqda paydo bo'lgan va g'arbiy hududlarga tarqala boshlagan fuqarolar urushi tufayli shifoxonalarning hammasi ham ishlamayapti finlandiya markazidagi avtomagistral uchish qo'nish yo'lagiga aylantirildi bu yerda bana 22 ikki mashg'ulotlari o'tkazilmoqda bu shassedan 10 yillar mobaynida uchish qo'nish yo'lagi sifatida foydalanilmagan bu yil istisno tariqasida youtsa shahridagi 2 kilometr yo'l 5 kunga yopib qo'yildi mashg'ulotda 200 harbiy qatnashmoqda uchishdan tashqari pilotlar ishlab turgan dvigatel bilan qiruvchi samolyotga qo'shimcha yonilg'i qo'yishni ham mashq qilmoqda aqshning kaliforniya shtatida uch nafar qurollangan shaxs maktabda otishma keltirib chiqardi natijada 6 kishi jarohatlangan ularning barchasi voyaga yetganlardir guvohlarning so'zlariga ko'ra mashinada kelgan noma'lum shaxslar maktab kampusiga o'q uzgan va qochib ketgan o'quvchilar evakuatsiya qilingan